Yurtimizning taraqqiyoti, xalqimizning farovonligini ta'minlash yo'lida fidoilik bilan mehnat qilgan insonlarning jasorat va matonati yosh avlod uchun ibrat namunasi. Bugun an'anaga aylangan 3 avlod uchrashuvlari yoshlar uchun katta hayot maktabi bo'lib xizmat qilmoqda. Qashqadaryoda ham bunday tadbirlar muntazam o'tkazib borilmoqda. Nuroniylarimiz bosib o'tgan yo'l, o'tmish qiyinchiliklari, bugungi tinch va osuda hayot, yaratilgan shart-sharoitlar, shahar va qishloqlarning obodligi har bir kishida shukronalik hislarini uyg'otishi bilan birga xulosa chiqarishga undaydi. Shu bilan birga bu jarayonlarda keksa avlod vakillarining boy hayotiy tajribasi ham o'rganilmoqda. Koson tumanida o'tkazilgan uchrashuv ham taassurotlarga boy bo'ldi. Samimiy suhbatlar davomida tumanda keyingi 4-5 yilda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari, odamlarga yaratib berilgan shart-sharoitlar haqida so'z yuritildi. Bir misol, tumanda 75 ta mahalla mavjud bo'lsa, ularning 30 tasi o'z binosiga ega bo'lmagan. Bugungi kunda ularning hammasiga yangi zamonaviy mahalla binolari qurib berildi. Buning uchun davlat byudjetidan 12 milliard 336 million so'm mablag' ajratildi. Har bir mahalla binosida raisdan tortib hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli va profilaktika inspektori uchun alohida xonalar ajratilib, zarur texnik uskuna va jihozlar bilan ta'minlandi. Bu esa mahallada ishlarni yanada tizimli tashkil etish, fuqarolarning murojaatlarini o'z vaqtida hal qilish, ular bilan hamkorlikda ishlash singari vazifalarni samarali tashkil etishda katta imkoniyat yaratgani suhbatlar jarayonida alohida ta'kidlandi. Amalga oshirilgan jadal islohotlar tufayli mamlakatimiz ham iqtisodiy ham ma'naviy sohada jahon hamjamiyatida o'zini haqiqiy salohiyatini namoyish etdi desam adashmayman. Asrlarga tatigulik bunyodkorlik ishlari bajarildi. Qurilayotgan imoratlar, ta'mirlanayotgan yo'llar, odamlarning yashash sharoitini o'zgarishi, qishloqlarimiz jamoliga jamol qo'shilayotganligi, eng asosiysi biz keksalarga va yoshlarga berilayotgan e'tibor hammasidan bir muhim bo'lyaptiki, mana shunday yangi O'zbekistonda yashash baxtiga muyassar bo'lganimdan faxrlanamanda. Tumanimizda 25 mingga yaqin nuroniylar istiqomat qilayotgan bo'lsa, har bir mahallada 15 tadan keksalar maslahati guruhlari tashkil qilingan. Shu maktablarda olib borilayotgan dars jarayonlarida ishtirok etish, yoshlarga tarbiyaviy soatlar o'tish, ayniqsa bir nuroniy 10 yoshga mas'ul loyihasida qatnashib, 10 yoshini o'zlarini izida ergashtirib, o'zlarini hayotiy tajribasi bilan tayangan holda ularni masalan kelajakka bir hunarmand bo'lib yetishishini ta'minlash borasida xizmatlar qilyaptilar. Mana shu maktablarda tarbiyaviy soat o'tishga jalb qilingan nuroniylarimizni o'zi 360 nafarni tashkil etadi. Bir vaqtlar tumanda sanoqligina ishlab chiqarish korxonasi mavjud bo'lsa, bugun ularning soni 1300 taga yetdi. Tumandagi mavjud maktablarning 52 tasi ta'mirtalab ahvolda, 3 tasi esa paxsa devorli bo'lgan. 2018-2022 yillarda 110 ta maktabda 96 milliard 940 million so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. 8 ta maktabga qo'shimcha binolar qurildi. Bularning hammasi aholi farovonligini oshirishga, yoshlarning hech kimdan kam bo'lmay bilim olishlari, salohiyatli farzandlar bo'lib ulg'ayishlari uchun davlatimiz tomonidan qaratilayotgan e'tiborning bir namunasi ekanligi qayta-qayta takrorlandi. Tumanda 2018 yilda bor yo'g'i 51 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud bo'lib, bola qamrovi 14% tashkil etgan. Bugungi kunda bog'chalarning soni 254 taga yetdi. Ularning 45 tasi davlat, 17 tasi davlat xususiy sherikchiligi asosidagi, 192 tasi esa oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlari hisoblanadi. Qamrov darajasi 61.6%ga yetkazildi. Bu albatta davlatimiz tomonidan hududlar taraqqiyoti, qishloq va mahallalarning obodligiga, aholi farovonligini ta'minlashga qaratilayotgan e'tiborning yorqin bir namunasi ekanligi yoshlarga o'qitirildi. Bu o'zgarishlar taqqoslanib yaratilayotgan shart-sharoit va imkoniyatlarning samarasi keksa avlod vakillari tomonidan qiyosiy misollar orqali tushuntirib berildi. Biz yoshlarga bu 3 avlod uchrashuvi juda ham katta tarbiyaviy hamda kelajak
kelajagimiz uchun ibrat bo'lmoqda. Har bitta gapdan o'zimizga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqazib, kerak bo'lsa kelajakda bo'ladigan rejalarimiz uchun qo'shimcha rejalar tuzishga ham bizga yordam bermoqda. Uchrashuvning bosh mavzusi tinchlikning qadr-qimmati, odamlar hayotidagi o'zgarishlar, bunyodkorlik ishlari haqida bo'ldi. Samimiy muloqotlarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida xalq farovonligi, yurt taraqqiyoti, yoshlarning porloq kelajagini ta'minlashdik, ezgu maqsadlar mujassamligi alohida ta'kidlandi. Nuroniylar yoshlarga o'z hayot yo'llari, sinovli davrlar, mehnat tajribalari haqida so'zlab berdilar. Shuningdek, bugungi avlod ota-bobolari qadriyatlarini davom ettirishlari, ona vatanni ko'z qorachig'idek asrab, avaylab, yaratib berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanish zarurligi alohida ta'kidlandi. Qani hozir 25 yoshda bo'lsam, yo 35 yoshda bo'lsam, men ham O'zbekistonning bayrog'ini butun dunyoda ko'tarsam, bu xalqqa yana ham bir tanilsam degan niyatlarni, orzu-havaslarni qilaman. Kurashni olasizmi, boksni olasizmi? Mana yoshlarimizga shunchalik sharoit yaratib beryapti. Men doim hozir shu yoshga kirsam ham mahallamizda, tumanimizda yoshlarga mana shularni tushuntirib, yoshlar qiziqinglar sizlar, shunday sharoit yaratib beryapti. Biz oldin qumning ustida, toprakning ustida mashq qilganmiz. Hozir shunday zallar qurib beryapti. Chiroyli zallar. Bizlardan ham ertaga jahon chempioni, olimpiada chempionlar chiqishiga ishonchim komil. Dekabr oyida ham bu jonlarimiz bilan bo'lgan suhbatda ham bo'ldim. Bugun esa bobojonlarimiz, ularning har birlari bir-biridan ajoyib, xuddi bolalar kabi beg'ubor so'zlari, bizga berayotgan pat-nasihatlari, tarixlar haqida hikoya qilib berishlari menga juda ham yoqadi. Bugungi mana shu uch avlod uchrashuvida men o'zimga xulosalar oldim va maqsadlarim yanada kengaydi. Uchrashuv davomida bir nafar nuroniy 10 yoshga mas'ul loyihasi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'zdan kechirildi. Tumanning Shirinobod mahallasiga tashrif buyurilib, temirchi usta Niyoz bobo Hamroyev faoliyati bilan yaqindan tanishildi. 55 yildan buyon ota-bobosi hunarini qo'ldan qo'ymay davom ettirib kelayotgan temirchi o'z kasb-kori ortidan elda hurmat, izzat topgani, ro'zg'origa rizq baraka kiritayotgani haqida yoshlarga so'zlab berdi. Otaxon bugungi kungacha ko'plab shogirdlarni yetishtirgan. Ayni damda ham mahalladagi ishsiz va qo'lida hunari bo'lmagan yoshlarga temirchilikning sir asrorlarini o'rgatib, o'zining fan nasihatlarini berib keladi. Shogirdlar kamida bir 25-30 talaga yaqin bor. Ro'zg'origa nima qurol kerak bizga? Men belloket, men shoha, graber dehqonlarga kerakli qurollarni mana shular bilan yasayapmiz. Mahalla bolalari kelyapti, hammasi qiziqib. Mana shu kasbga endi mana zamon o'zgardi. Uylarimizni ham, hamma qurilishimizga ham ko'pincha temir ishlatamiz. Shuning uchun ham bolalar hozir ko'p qiziqib kelyapti. Amu Qashqadaryo irrigatsiya tizimlari havza boshqarmasida tashkil etilgan uch avlod uchrashuvi yanada taassurotlarga boy bo'ldi. Amudaryodan Qarshi cho'liga suv olib kelinganligiga 50 yil, Zarafshon daryosidan eski Anhor kanali orqali Qashqadaryoga obihayot kirib kelganiga 50 yil to'lishi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda suvning qadr-qimmati, bunyodkorlik ishlari, yangilanishlar jarayonining boshlanishi, Qarshi cho'lining o'zlashtirilishi haqidagi tarixiy ma'lumotlar birma-bir tilga olindi. Mashaqqatli yillarning qahramonliklari haqidagi hayotiy hikoyalar yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Qarshi cho'lini o'zlashtirishda yaydoq maydonlarga obihayot olib kelib, jasorat ko'rsatgan ustamiroblar bosib o'tgan yo'l yoshlarga ibrat qilib ko'rsatildi. Imkoniyatlardan samarali foydalanish, yo'qdan bor qilish, cho'lni bo'stonga aylantirish hayot faoliyatining mezoniga aylangan insonlar nomi hamisha e'zozi ehtirom da bo'lishi yoshlarga yana bir saboq bo'ldi. Keksa avlod vakillari joylarda o'g'ta avlod vakillari bilan yosh avlod vakillari bilan uchrashib, o'zlarining hayot yo'llarini, bo'lgan qiyinchiliklarini, yutuqlarini shukronalik so'zlari bilan ifodalab gapirib beryapti. Bundan ilhomlangan yoshlarimiz vatanga muhabbati, vatanparvarligi, sadoqati va ayniqsa bilimga, ilmga, ta'limga qiziqishi nihoyatda kuchayib boryapti. Uchrashuv davomida qancha mashaqqat evaziga olib kelingan oba hayotdan tejab foydalanish, zamonaviy texnologiyalarni jalb qilish, yanada innovatsion ishlanmalarni hayotga tatbiq etish xususida fikr-mulohazalar bildirildi. Bugun suvni boshqarishda 435 ta suv olish nuqtasi raqamlashtirilgani, 2 ta suv xo'jaligi obyekti avtomatlashtirilgani va boshqa o'zgarish va yangiliklar aytib o'tildi. Kasbi tumanda 13 km uzunlikdagi Qamashi Mirishkor kanallarida suvni boshqaruv jarayoni Avstraliya texnologiyasi asosida zamonaviy avtomatik boshqaruv jarayoniga o'tkazildi.
Uzoq tumanida yirik quvvatga ega bo'lgan Do'stlik 1, 2, 3 nasos stansiyasining qurilishi bilan 18160 gektar ekin maydonlarda suv ta'minoti barqarorlashgani, 3000 gektar maydon qayta foydalanishga kiritilishiga zamin yaratilgani suv xo'jaligi sohasidagi katta yangiliklardan biri bo'ldi. Endilikda ushbu nasos stansiyasi orqali 1 yilda 74.9 million metr kub qo'shimcha suv chiqarishga erishildi. Natijada paxta, g'alla va boshqa qishloq xo'jaligi ekinlarining hosildorligi oshdi. Shu bilan birga ekin turlarini joylashtirish, dehqonchilikni rivojlantirish imkoniyatini ham yaratdi. Yoshlar bilan suhbatda keksa avlod vakillari qiyinchiliklardan qo'rqmay, olg'a intilish zarurligini alohida ta'kidlash bilan birga muvaffaqiyatga erishish sirlari haqida so'zlab berishdi. Bugungi to'kin sochin, tinch, osoyishta kunlarning qadriga yetish, imkoniyatlardan unumli foydalanish, bilim o'rganish, vatanni sevish, uni ko'z qorachig'idek asrashni bot takrorlashdi. Men hozirgi kunda Koson tuman ergasi bo'limi bosh mutaxassisi lavozimida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Ish faoliyatim boshlangan qisqa muddat bo'lgan bo'lsa-da, faxriy irrigatorlardan kerakli maslahatlarni, ularni bo'y hayot maktablaridagi tajribalarini o'rganib kelmoqdaman. Bugungi tadbir ham aynan yoshlar va faxriy irrigatorlar o'rtasida ko'prik vazifasini bajaradi deb o'ylayman. Uchrashuvda keksalarning qiyosiy mulohazalari, pandu nasihatlari, xulosa-yu shukrona to'la so'zlari yoshlarni ruhlantirdi. Ularda daxldorlik, yurtparvarlik hislarini oshirdi. To'kin dasturxon atrofidagi samimiy muloqotlarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida xalq farovonligi, yurt taraqqiyoti, yoshlarning porloq kelajagini ta'minlashdik ezgu maqsadlar mujassamligi alohida ta'kidlandi. Tadbir davomida bugungi avlod ota-bobolari ishlarini, orzu-niyatlarini, qadriyatlarini davom ettirishlari zarurligi aytib o'tildi. San'atkorlar tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar davraga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. Kitob tumanida o'tkazilgan Qo'shaqari saodati nomli tadbir ham bugungi avlod vakillari uchun unutilmas taassurotlarni hadya etdi. 50-60 yildan buyon birga hayot kechirayotgan 8 nafar oila vakillari o'zlarining hayot tajribalari, uzoq umr, baxtli hayot kechirish sirlari haqida so'zlab berishdi. Yurtimizda har bir fuqaroning baxtli yashashi uchun barcha shart-sharoitlarning yaratib berilgani, inson huquqlari ta'minlanayotgani xususidagi shirin suhbatlar barchaga manzur bo'ldi. Oilada ota-onaning o'rni, farzand tarbiyasi, muomala madaniyati, o'zaro hurmat, mehr-oqibat haqidagi suhbatlar o'rta va yosh avlod vakillariga hayot maktabi bo'lib xizmat qildi. Bugungi uch avlod uchrashuvi doirasida Qo'shaqari saodati degan tadbirni o'tkazdik. Tadbirdan asosiy maqsad bugun uch avlodni ham shu yerga yig'dik. Uch avlodning fikrlarini eshitdik. Yoshlarga bu ibrat maktabi yana ham yoritildi. Yoshlar odobni, axloqni, bobolarni hayoti, momolarining hayotlarini eshitdilar. Ular xulosa chiqardi deb o'ylayman. Yana ajrim yoqasida kelgan oilalar ham bor edi, bu yerga chaqirgandik. Ular ham o'zlariga xulosa yasadilar. Yana albatta, hayotimiz qancha tinch bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Oila jamiyatning asosiy bug'uni. Oilalardagi tinchlik, xotirjamlik, baxt-saodat bu jamiyatniki, jamiyatning baxt-saodati. Biz albatta bu borada o'z faoliyatimizni yana ham kuchaytiramiz. Avlod uchrashuvlarini davom ettiramiz. Peru badavlatlar endigina katta hayotga qadam qo'ygan yoshlar har bir imkoniyatdan unumli foydalanishlari, o'qib, o'rganib, ilm olishlari, o'z baxtlarini ko'z qorachig'idek asrashlari, kundalik hayotda uchraydigan katta-kichik qiyinchiliklarni yengib o'tishlarini hayotiy misollar orqali tushuntirib berishga harakat qilishdi. Tadbirda Qo'shaqari hayot gashtini surayotgan onaxon va otaxonlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Bunday uchrashuv va suhbatlar yoshlarni xulosa chiqarishga, tinch osoyishta kunlarning qadriga yetishga, ma'naviyatini boyitishga, daxldorlik hislarini uyg'otishga xizmat qiladi.